Marhamat, jurnalistlarimizda Navohar Imomov, Amerika ovozi, marhamat. Rahmat. O'zbekistonning tarixiy, madaniy merosini asrab avaylashda vatandoshlar azaldan muhim rol o'ynab kelgan. Har holda ularning bu rolini e'tirof etsangiz kerak va albatta ular dunyo bo'ylab hozir millionlab sonlarda O'zbekistonning yuzi, to'g'rimi? Lekin minglab sonlarda ular hozir hatto sayyoh sifatida ham vatanga kira olmayapti. Aksariyat hollarda ularga sabab tushuntirilmaydi. Ular hali ham qora ro'yxatdami, qora ro'yxatda emasmi bilmaydi va ular kerakmi O'zbekistonga? Qaysi turdagi vatandoshlarga O'zbekiston eshigi yopiq turishi kerak yoki hammaga ochilishi kerakmi? Umuman vatandoshlarga nisbatan siyosat qanday bo'lishi kerak sizlarning partiyangizga ko'ra? Marhamat, liberal demokratik partiya. Bu bugungi mavzuga mosmi? Lekin javob olish kerak baribir. Marhamat. Marhamat, men javob bermoqchiman. Biz o'zimizni barcha vatandoshlarimizga ochiqmiz. Kim xohlasa O'zbekiston hududiga kirishi, qonun doirasida viza olib, viza olinadigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, albatta O'zbekistonga kelsin, ko'rsin, mehmon bo'lsin. Yaxshi niyatda kim keladigan bo'lsa, biz mehmondo'st xalqmiz, ochiq niyatda kutib olamiz. Rahmat. Albatta, ochiq O'zbekiston ochiq siyosat olib boryaptimi? Vatandaşlarımızı hammasını çakırışki biz tayyarımız. Muhtaram prezidentimiz barıp, kayırgı bar mesela, şu Özbekistan'dan ketken farzatlarını çakırır, hammalarını çakırır yaptılar. O biznes kıladı mı, okuydu mı, adi işçi mi, adi fukara mı, bizi eşikimiz açıyor. Mamma bote yok. Nabahar'ın götürgen meselesi sal başka çırak mazmundaydı. Ayrim dunyo qarashlari fikrlari uchun bugun O'zbekistonga kirish, hatto sayyoh sifatida kirishga xalaqit berilayotgan insonlar haqida masala bor edi. Biz bugungi kunda fikri, dunyo qarashi uchun O'zbekistonga kirish taqiqlanayotgan vatandoshlarimizga bunday taqiqni olib tashlash tarafdorimiz. Qonunchilikda bu narsani tamoman aks ettirmaslik kerak. Vatandoshlarimiz qanaqa fikrda bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa sharoitda bo'lgan bo'lishdan qat'iy nazar, o'zini ona vataniga kelib ketish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Rahmat. Bunday qora ro'yxatlar bundan 3 yil oldin yoqib yo'q qilib bo'lingan. Bunday fikrni butkul esdan chiqarishimiz kerak. O'zbekiston ochiq pragmatik siyosat olib boryapti. O'zbekistonga kirish, chiqish masalasi bo'yicha hech qanday muammo yo'q va o'zbekistonliklar ham bemalol barcha dunyoga chiqishayapti. Shuning uchun men bu masalada bemalol ochiq deb hisoblayman. Navbahorxon, eski stereotiplardan xoli bo'lyapmiz. Yangi O'zbekiston dunyoga yangitdan yuz tutyapti. Mana shu stereotiplarimiz borgan sari yo'qolib boryapti. Men o'ylaymanki, kelgusida ham qanday bo'lmasin, vatandoshlarimiz o'z nomi bilan vatandoshlar. Demak, har doim hamma vaqt O'zbekiston mana shu ishchil siyosatini ilgari suradi va hammaga ochiq deb e'lon qiladi o'zini.